büyük şahslarını tarih yaratadı dediler. Bunga qo'shimcha qilib, Sohib Qiron bobomizning so'ronli hayotini hayolimizdan o'tkazib, büyük şahslarını millet qayg'usi, xalq dardi yaratadi deyish mumkin. Umrining mazmunini millatning dardlariga darmon bo'lishdan iborat deb bilgan Amir Temur xalqimizning ana shunday ardoqli ulug' farzandidir. Hammamiz yaxshi bilamizki, tarixda mashhur jahongirlar ko'p o'tgan. Lekin ayting, dunyoning qaysi yerida, qaysi zamonda Amir Temurdek buyuk sarkarda, Amir Temurdek buyuk davlat arbobi, Amir Temurdek ilmu fan, ma'naviyat va ruhoniyat homiysi bo'lgan. Bugun hayotimizning barcha jabhalarida adolat va haqiqat qaror topayotgan tarixiy bir davrda shu fikrni alohida ta'kidlashni istardim. Amir Temur bizning shan shavkatimiz, g'urur iftixorimizdir. Amir Temur xalqimiz dahosining timsoli, ma'naviy qudratimiz ramzidir. Bugun zo'r shodiyona bilan ochilayotgan Temuriylar tarixi davlat muzeyi Sohib Qiron shaxsiyatiga nisbatan yurtimizda tarixiy adolat tantana qilganining yana bir amaliy isbotidir. Aytish mumkinki, Amir Temur xiyoboni go'zal bir uzuk bo'lsa, bu muzey shu uzukning yoqut ko'zidir. Muzeyni ziyorat qilgan har bir inson mening bu so'zlarimni shiorona tashbih yoki mubolag'a emasligiga ishonch hosil qiladi. Bu muzeyda bizning O'zbekistonimizning o'tmishini ham, bugungi kunimizni ham va buyuk istiqbolimizni ham va misoli o'zgida aks etgandek namoyon qiladi. Hamisha el g'amini, yurt g'amini o'ylab yashagan Sohib Qiron yovlar oyog'i ostida toptalgan ulkani dunyoning eng qudratli saltanatiga aylantirgan edi. Kelinglar aziz do'stlarim, barchamiz yakdil bo'lib, halol mehnatimiz, aqlu zakovatimiz, vatanga muhabbatimiz bilan O'zbekistonimizni jahon havas qiladigan buyuk davlatga aylantiraylik.